أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Muhtaram do'stlar, bugun sehr va sehrgarlar hukmi haqida gaplashamiz. Ko'zlagan maqsadimiz esa savodsizlik bilan bu ko'chaga kirib qolgan birodarlarimizni ortga qaytarish. Menga yaqinda bir kishi telefon qilib, "Taqsir, bir kitob bor. Banogoh olmaysizmi? Narxi $2000. Noyob kitob" dedi. "Qanday kitob ekan buncha narxga?" dedim. "Kanzul Husayn, Forsiyda" dedi. Shunda men tushundim va shunday javob berdim: "Birodar, u bizning shariatimizda taqiqlangan ilmi Kashmir kitobi. Agar u qo'lingda bo'lsa, yoqib yuborsang, ajr savobga qolasan" dedim. U kitobdagi barcha talosimlar buyuk Rabbimizga shirk keltiruvchi ma'nolarni kasb etadi. Yulduzlar ruhoniyatlaridan ilohlik madadini so'rash belgilari ular. U kitobdan foydalana boshlagan aqida ilmidan uzoq shaxslar haqiqiy dardga yo'liqadilar. Tilsimotlar muvakkali bo'lgan shaytonlar uni qurshovga olib, oldiga iymonga qarshi shartlar qo'yib, bajarmasa o'ldirishlarini aytib tahdid qiladilar. Birinchi Allohning nomidan boshqaga jonliqlar so'yishni, uning go'shtini musulmonlarga yegizib, halqumlarini harom qilishga buyuradilar. Siz bizga ma'lumki, o'zi shaytonning qiyomatgacha tirik qolishidan ko'zlagan maqsadi ham insoniyatdan intiqom olish edi. U o'z hizbiga buni shior qilib bergan. Ular ham bu hizbga kirib, uzoq yashab, odam avlodini izdan chiqarib keladilar. Bu ularning hobbisi, ya'ni g'oyasi. Baqara surasida Alloh taolo shunday marhamat qiladi: Bismillahirrohmanirrohim. Walakinnash-shayatina kafaru yuallimuna-an-nasa as-sihra. Shaytonlar kofir edilar, insonlarga sehr o'rgatdilar. Sehr nujum, yulduzlar sehrini ijro qilgan sehrgar ularni nomlarini atab shirkiy azimlar o'qiydilar. Shunda sehr kuchga kiradi. Ularning ruhoniylarini chorlaydilar. Shaytonlar kelib uyqusida, ba'zan o'ngida nuroniy musafidlar suratida yo'l-yo'riq ko'rsatadilar. Qanchalik badxulqlashib borsa, sehr ta'siri shunchalik tez va kuchli bo'lishi anglatiladi. Chaqimchilik, g'iybat, najas liboslarda yurish, junub holatda oyat va azimlar o'qish ta'sirchan bo'ladi. Xullas, o'sha tilsimotlar kitobi qo'lga olib o'qila boshlagach, haqiqiy badbaxtlik tomoshasi boshlanadi. Tilsimotlar orasida ba'zi turkum shaytonlar podsholariga durudlar aytilib, madad, aynan yaratuv madadini so'rab, munojot qilishlarini o'z ichiga oladi. U o'qilavergach, podsho shayton hozir bo'lib, unga qabiladan 1-2 jinni kafil qilib bog'lab beradi. Sehrgar badbaxt esa endi ularni ishga jalb qila boshlaydi. Ba'zilarini sovutish, ba'zilarini isitish, ba'zilarini jazolash kabi ishlar buyuriladi. Musahhar jin yalqovlik qilib, sustkashlik qila boshlasa, chunki bu ishlarda o'ziga yarasha mehnat bor. Charchab orqaga tisarilsa, podshoga murojaat azimini o'qiydi yoki tutatadi. Podshoh jin u jinlarni qattiq jazolaydi. O'z-o'zidan ma'lumki, u badbaxt bilan jin o'rtasidagi bog'liqlikni zo'rma-zo'raki, adovatli ekani. Shuning uchun ham ko'p sehrgarlarning bola-chaqasi, ayoli o'zi og'riqli, kasal, ba'zan befarzand, bebilimsiz, tinimsiz zarar qilib yuradilar. Sehr qilib topgan harom pulini tabiblardan tabiblarga yurib yo'q qilaveradi. Men birisini taniyman. Doim kasal, azob ichida yashaydi. Shuni evaziga topgani to'yxona va restorani bor. Birovni birovga isitish evaziga topgan pullariga qurgan. Ammo o'zida halovat yo'q. Muakkal jinlar doim zarar yetkazib turadi. Ular mijozlarini aldash uchun Qur'on oyatlarini ovoz chiqarib o'qib, tilsimotlarni esa ichlarida o'qiydilar. Go'yo shar'iy ruqya qilayotgandek. Jin chaqiruvchi duo ichida o'qiladi. Ba'zan kuchli jinlar qabilasidan zararlangan kishiga u muvakkal jinlar yaqinlasha olmaydilar. Ish shu bilan bitmaydi. Majburlanib shikoyat amali bajarilsa, o'zidan intiqom olinadi. Tarixda bu baxtsizlikdan chiqish uchun ba'zilar sehrni tark qilib tavba qilganlari ham bo'lgan. Shuning uchun tushunmay bu ko'chaga kirib botqoqqa botib borayotganlar bo'lsa, esini borida etagini yig'ib ortiga qaytsin, tavba qilsin. Umr bo'yi baloga giriftor bo'lib, oxiratda hasratda qoluvchilardan bo'lib qolmaslik uchun qaytsin. Bu shaytanat olamining olovli o'yinlariga qatnashmasin.
Bu ishning boshlanishi lazzatli, o'rtasi va oxiri og'riqlidir. Sehr yo'liga kirishning bir necha yo'llari bor. Hammasida shirk, kufr mujassam. Ulardan birinchisi iqsom, ya'ni qasamyod qilish yo'li. Sehrgar bir qorong'u uyga kirib, bir necha kun chilla o'tirib, sham-shag'amlar yoqib, jin chaqirish bosqichidan o'tadi. Ularni chorlovchi azimlarni o'qiydi. Ular kelgach, ularga atab tutatqilar qiladi. Ularga ziyofat bo'lsin uchun o'sha tutunlardan jinlar tanovul qiladi. Asta-sekin sehrgar ko'ziga bo'ri, tulki, ilon, mushuk suratida ko'rina boshlaydilar. Shaytonlar olamidagi qabila boshliqlari nomiga qasamyod marosimini o'tkazadilar. O'z o'rnida murabbiy bir jin sehrgarga qasamyod tartibini tushuntirib, bu qasamyod marosimini o'tkazilinadi. Muvakkal qilingan jin ham bu qasamni qabul qiladi. Shayton partiyasiga qabul qilinadilar. Endi sehrgar bilan jin minal jinnati wan nas oyatidagi jinlar va insonlardan bo'lgan shaytonlarga aylanadilar. Sehrgar shu kundan boshlab kuchli bir insonga aylanganlikni his qilib, haddidan osha boshlaydi. Ammo bilmaydiki, bay'at qilgan jinlari kuchli musulmon jinlar yoki farishtalarga yo'liqib kaltaklangach, qaytib shu ishga buyurganidan o'zidan o'ch oladilar. Xullas, g'ururlanishga adashganini o'shanda his qila boshlaydi. Agar ikki kishi o'rtasiga adovat solmoqchi bo'lsa, badbo'y narsalarni tutatqi qiladilar. Isitmoqchi bo'lsalar esa xushbo'y hidli narsalar tutatib afsun o'qishadilar. Ba'zan Qur'on oyatlarini ham o'qiydilar. Bu sehr ta'sirini oshiradi. Qanday deysizmi? O'sha shirk va kufrdan iborat chirkin afsunlar orasiga oyatlarni kiritib, xorlagani, tahqirlagani uchun shaytonlar yana ham aktiv xizmat qiladilar. Qur'oni Karim qanchalik tahqirlansa, shayton shuncha quvonadi. Shuning uchun ba'zi sehrgarlar kitobni ustiga o'tirib fol ochadilar. Auzu billahi min zalik. Eng kuchli og'ir shartni bajartirish uchun murabbiy jin sehrgarga yangi uslublarni o'rgatishda davom etadi. Masalan, birovni o'ldirish kerak bo'lsa, sehrgar qorong'i bir xonaga kirib afsun o'qiydi. Uning sharti junub bo'lish, najosatli iflos liboslarga o'ranish, qiblaga teskari orqa burib o'tirish. Xullas, islomda nima ulug'lansa, unga teskari amallarda bo'lish taklif qilinadi. Savodsiz jinlarga o'yinchoq bo'lgan sehrgar muddaosi amalga oshib, puldor bo'lish ilinjida hamma shartni bajaradi. Sham yoqib jin takrorlagan afsunlarni takrorlayveradi. Quturgan shaytonlar bundan quvvat olib, belgilangan insonga hamla qiladilar. Virdi himoyasi yo'q bechora mashhur xastalikka yo'liqadi. Kundan kunga ruhiy og'irlikka sho'ng'ib boraveradi. Oxiri o'z joniga o'zi qasd qilib olamdan o'tadi. Qasddan odam o'ldirishni kufr deydilar, chunki buni halol degan hisobigadir. Endi sehrgar bu yo'lga kirishdayoq iymonidan ayrilib bo'ladi. Fathul Boriy fatvo kitobida yulduzlarga xitob qilib, ruhoniylarni yerga tushishini so'rash sehr turlaridandir deyilgan. So'nggi vaqtlarda savodsizlik avj olib, hamma narsa ayqash-uyqash bo'lib ketdi. Bu shaytanat olamiga ayni muddao. Yaqinda mendan bir kishi bir ishdan ajablanib qolganini boisini so'radi. U deydi: "Men Moskvada edim. Bir ajnabiy ayol oldimga kelib, Samarqanddagi uyim, darbozam, hovlimdagi keksa tut, daraxti ostida ko'milgan qulf haqida, uyda 3 bankada gul borligini, uning o'rtasidagida 2 ta sehr qilingan miq borligidan xabar berdi. O'sha zahoti telefon orqali uy bilan bog'lanib, kavlattirsam, o'sha qulf va gul tuvakdagi 2 zanglangan miq topildi. Bunga nima deysiz?" dedi. Men dedim: "Bu juda oddiy. Har bir inson mukallaf bo'lganda 2 farishta bilan birga Al-Qorin nomli bir jin ham keladi. To o'limigacha ajramay vasvasa qilib yuraveradi. O'sha sizni hamma ishingizdan boxabar, xulqingiz, qayerda yashaysiz, uyingizda nimalar bor va hokazolar. O'sha ayol sehrgar, uning muvakkallari sizning Al-Qorin jiningizdan hamma narsalarni bilib olganlar. Buning hech ajablanadigan joyi yo'q" dedim. Uyingizdagi qulf bilan mehlardan u o'sha qilingan vaqtlardan buyon boxabarligi bo'lgan. Vaqti kelib kuchliroq jinlar qistovi bilan sotib qo'ygan. Bu jarayonga beriladigan baho shu. Sehrga kirishning ikkinchi yo'li zabh.
ya'ni jonliq so'yish. Sehrgar biror qush, hayvon, tovuq, kabutar yoki boshqa jonliqlarni jinlar talab qilganiga yarasha muayyan suratda keltiradilar. Ko'pincha qora ranglisini tanlaydilar, chunki jinlar qora ranglisini yoqtiradilar. Imom Muslimdan rivoyat qilingan bir hadisda shunday deyilgan: An Aisha radhiyallohu anha annaha qalat qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam innal kalbal aswada shayton. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: qora it shaytondandir. Jonliqni Allohning ismini aytmasdan so'yadi. Gohida uning qonini bemorga surtishga buyuradilar. So'ngra uni ba'zi xaroba joylarga, quduqlar yoki tashlandiq joylarga, chordevorlar orasiga tashlab kelishga buyuradilar. Chunki bu joylar ko'pincha jinlarning makonidir. Uni tashlayotganlarda ham Allohning ismini aytmaslikka buyuradilar. Maqsadlari jinlar undan tanovul qilishlari uchun. So'ngra uyiga qaytib shirk so'zlarga to'la azayimlarni, ya'ni duolarni o'qiy boshlaydi va jinlarga xohlagan ishlarini buyuradilar. Jinga atab jonliq so'yish bu ishning harom ekanini salaf va halaf ulamolari ittifoq qilganlar. Balki bu ish ayni shirkning o'zidir. Musulmon kishi bu ishni qilish u yoqda tursin, bu jonliq go'shidan yemog'i aslo ham joiz emas. Chunki bu Allohdan o'zgaga so'yilgan jonliq harom. Yahyo ibn Yahyo degan kishi shunday deydi. Menga vahbi shunday dedi. Xalifalardan biri bir buloq topib, uni suvini chiqarmoqchi bo'ldi va suvni ushlab qolmasinlar uchun jinlarga jonliq so'ydi va bu jonliq go'shtini odamlarga pishirib berdi. Bu voqea Ibn Shihob Zuhriy hazratlariga yetib borgach, u kishi dedilar: bu kishi halol bo'lmagan yo'l bilan jonliq so'yibdi, odamlarga esa halol bo'lmagan narsani yediribdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jinlarga atab so'yilgan narsani yemoqdan qaytarganlar. Yana Imom Muslimdan rivoyat qilingan bir sahih hadisda shunday keladi. An Ali ibn Abi Talib qala anna an-nabiy sallallohu alayhi vasallam qala la'anallohu man zabaha li ghayrillahi. Ali ibn Abi Talibdan rivoyat qilingan hadisda Ali radhiyallohu anhu shunday dedilar: Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: kim Allohdan boshqaga atab jonliq so'ysa, uni Alloh la'natlaydi. Bu yerdagi ikkinchi jirkanch narsa Allohga sherik keltiruvchi azoyimlarni o'qish. Bu lafzlar va tilsimlarni sehrgar jinlarni huzuriga chaqirayotganda o'qiydi. Uning ichida esa ochiq shirkdan iborat gaplar mavjud. Sehrga kirishning 3-chi bir yo'li. Buni Safaliya yo'li deydilar. Bu usul sehrgarlar o'rtasida tariqa-i Safaliya degan nom bilan mashhur. Bu usulni qo'llagan sehrgar qo'l ostida ko'p shaytonlar xizmatda bo'ladi. U aytgan har bir so'zni to'liq bajaradilar. Chunki bunday sehrgarlar boshqa sehrgarlarga qaraganda kofirlik va dinsizlikda qattiq bo'ladi. Unga Allohning la'nati bo'lsin. Bu turkum bilan jinlarni ishga solish uchun zino, bachchabozlik va boshqa shayton rozi bo'ladigan yo'llar bilan dinni tahqirlab kirib boradilar. Eng kuchli ta'sirga ega jinlar shu usulga xizmat qiladilar. Ko'pincha bu yo'l bilan sehr qiluvchi sehrgarni sehrini ketkazish uchun yillab vaqt kerak bo'ladi. Ta'siri o'ta shiddatli bo'ladi. Bu uslub esa ochiq kufr.